가서 막 물란들 양가라이라 막 욕한 반응 막 뛰자 돌 멋이나 시켜 보라고 오늘 다리 열심히 가라 물란들 Mastan degani men senga aytgandim o'tkir bilan gaplashmadim. Hayla o'tirib qop erga tegyapsan. Mayli degancha mana ota nima edi? Sher qo'zimi, sharafatmi, kimida shokirga tegyapsan? Hech qisi yo'q. Baxting ochiq bo'lsin, taxtli bo'l. A. Ey 74 baqir. Mustolar. Bilaman o'rtoq, sen ko'p ayollarni ko'rgansan. Salimani ham ko'rgansan. Lekin tabriklayman seni, Shokir. Qara nima deyapsan? Kallang ishlaydim seni. Nima? Pulingni sepib chiqib ketdim, bala. Tinchlik bo'lsin. Endi Gulbazim o'yinini boshlaymiz. Gulni o'rtaga tashlaymiz, Gulbazimni boshlaymiz. Menda yomon bor. Gul berib chaqirtirib, bitta o'pay baqirtirib. Qalqarsang. Gulingiz o'xshaydi semiz otga, o'zingiz o'xshaysiz begemotga. Hatta oshib ketdilaring, Gulbazimni yetdilaring. Xullas kalam Xotam toy, elektrosetka tugunca jo'natganmisan? Yo'q. Yo'q. Avvalsin, suvi to'kmasdan test o'ynab qo'yinglar, qani yuragi o'tibarlandi, oraga taklif etamiz. Hozir esa yangi yil xovos. Xalq qo'shig'i, shap-shap qo'shig'i. Keldi keng qilingda bir yoshlarga bir baxt tilab ikki og'iz bir samimiy tilak aytib qo'ying. Qani xotinni ham chaqiring. Keling. Keling. Xo'sh Karim bilan qo'shan qari. Men boshqa gapira olmayman, yuragim ko'tarmaydi. Men xotin o'zing gapir. Nimaga yig'lasiz dadasi? Qizingiz ketayotgani yo'q-ku. Kuyov bizikiga kelyapti. Kuyov, men sizni hech qachon kuyov deb ko'rganim yo'q, o'g'limdek ko'raman. Siz ichki yo'l bo'layotganingizdan hech ham xafa bo'lmang. Mana qaynotangizdan necha yillar oldin bizning uyimizga ichki yo'l bo'lib kelgandi. Kam bo'lgani yo'q.